musulmonlar vasatiy ummat o'rtamiyona ummatdan murod yahudlar kabi dunyoga sig'inib oxiratlardan yuz o'girmaydilar nasroniylar kabi esa faqat oxiratni deb rohiblikni tanlab dunyodan yuz o'girmaydilar balki mo'min musulmonlar shunday yashaydilarki dunyoda ham rohat ko'radilar rohatda oxiratda ham esa rohatda bo'ladilar deb tafsirga xotima qilibdilar haqiqatdan e, yahudlarni bilasizlar dunyoda hamma dunyoni e, boyliklariga ega bo'lishni xohlaydi qur'onda aytadiyu nahnu abnaulloh biz ollohni bandalarimiz o'g'illarimiz deydi o'zlarini shunaqa tabaqa qiladi va boshqalar bizni qullarimiz bo'lishi kerak deydi shu yo'sinda ular butun ilmini fahmi farosatini ishini umrini shu dunyoni g'amlashga dunyoni to'plashga o'tkazadi buni yoshi ulug' insonlar yaxshi bilishadi hatto mixni oltindan urib ketganlarini ham yaxshi bilishadi mo'min musulmonlar bunchalik emas haqiqiy mo'min musulmonlar o'lib qolmasligi uchun yeydi zaxira qiladi lekin ellik yillik yuz yillik zaxira qilmaydida nima deydi mo'min musulmon kishini e'tiqodi shuda munchalik dunyo yig'ib nima qilaman o'lib ketsam qolib ketadi yo men javob beraman ha u nabiramga xudo poshsho deydi nabiramni yaratgan robbisini rizqi berishini bo'ynida olganku deydi ular kelajak asrlarga ham dunyo to'plash kerak deydi olloh taolo o'zini ham oladi dunyosini ham oladi hech kimga foydasi yetmaydi musulmonni e'tiqodi shu kelajakka deydi olloh poshshoku o'zi rizqini beradi deydi endi ikkinchi toifa bor nasorolar ular qanday rohibligini tan oladi tanlaydi ya'ni dunyodan voz kechadi ba'zilar uylanmayman deydi lekin zinosini qilaveradi mana yaqinda fransiyada yana bir serkivni hovlisi kovlanganda nechta işte bolani suyagi chiqdi nima degani bu rohib va rohibalarni zinosi ko'ngin musulmon shu ishni qiladimi musulmon hech qachon bu ishni qilmaydi shariatimiz insonni hayotda baxtli yashash uchun shariatini yengil qilib bergan yani. zinoni harom qildimi alloh taolo harom qildi yolg'iz yashashni uylanmaslikni shariat man qildimi an nikahu <femin> nikoh mani sunnatim kim yuz o'girsa qasddan ya'ni u kasal emas sog'lom lekin uylanmayman man uylansam nima bo'ladi ibodat qilolmayman deb qaytsa u mani, mani ummatim emas deyaptilar o'rtasi nima zino harom yolg'izlik xilof sunnat o'rtasi halol nikoh lekin biz aytayotganlar esa ular biz uylanmaymiz umrimizni oxirigacha shu ibodatxonada ibodat qilib o'tkazamiz deydida de, lekin olloh asrasin mana shunaqa fahsh ishlar zino ishlar uni ba'zida o'zlari ochib aytyapti biz bilmaymiz gazetalarda chiqazadi rohiblarni qilayotgan ishlarini ba'zilari yashirincha bo'ladi mayli nima bo'lganda ham musulmon o'rtada turibdi dunyo deb oxiratini unutib qo'ymaydi ba'zilarga o'xshab oxirat deb dunyosini ham unutib qo'ymaydi balki ikkisini ham olloh xohlaganidek payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam iroda qilganlaridek hayotda yashaydi